Adashmasam ekran hammaga ko'rinyapti. To'g'rimi? Ha, görünüyor. Bo'ldi. Fakat yazılmadı. Tez çıkan yok hala. Demek. Demek bu tuşta o'tgan sabab bo'lgan mana shunga kelgan ekanmiz. Nima? Metani degan Test ma'nosi nima? tahlil payti hamma mikrofon o'chirib qo'yishi shart. Savoli tug'ilsa, misol uchun birinchi savolimni yakunladim, tahlilimni. Savol tug'ilsa, yakunlangandan keyin savol bering. Yoki umumiy hammasi tugagan bo'lsa, tugagandan keyin savol bo'lsa javob beraman. Mikrofon demek ekran hamaga ko'rinyapti, ha? Demek boshlaymiz. Iloji bo'lsa, agar savollaringiz bo'lsa, mana Telegramga, gruppaga yozib olsanglar, men qarab turaman gruppaga ham. O'qib turaveraman. Gruppaga bemalol savollaringizni yozib tashlasanglar ham, yo'llarga javob berib ketishim mumkin. Xo'sh, boshladik. Birinchi test. Birinchi savol. Qaysi gapda ajratib ko'rsatilgan so'zda metonimiya usulida ma'no ko'chgan? Demak, bu leksikologiya bo'limidan ma'no ko'chishi yuzasidan savol tushgan. A javobda aytilibdi. Unga hozir eshitguvchi quloq kerak edi. Shu bois gapirishdan to'xtamadi. Ana bu yerda quloq so'zini tayya chizilgan. Bu sinekdoxa bo'ladi. Sababi sinekdoxani qoidasini boya ham aytdim. Qism orqali butun yoki butun orqali qism nazarga tutilgan bo'ladi. Ana bu yerda quloq insonni bir qismi hisoblanadi. Ana shu qism orqali bitta katta butun nazarga tutilgan. Ya'ni qanday? Unga hozir eshitguvchi quloq kerak edi. Kim kerak edi? Demak, quloq orqali odam nazarga tutilyapti. Yo'q, hozir demak tahlil qilamiz. Ko'pincha yo'q, vazifadoshlikka tortar ekan. Shu bos gapirishdan to'xtamadi. Quloqda vazifasi eshitish vazifasini o'taydi. Eshitish vazifasini o'taydi. Aniqlik gapni mazmuniga ham e'tibor berish kerak. Bu quloq odamni bitta qismi odam tushunyapti deb ketsa ham biroz xato bo'lar ekan. Chunki biz gapni mazmuniga ham e'tibor berishimiz kerak. Chunki mana bu yerda virgul qo'yib gapni davom ham etganda bu. Bu bekordan bekor ikkita gap qilib berilmagan. Mazmuniga avval tushunib olsin degan. Unga hozir eshitguvchi quloq. Demak, ana shunaqa bir shaxs bo'lganki, uni oldiga hech kim kelmagan, uni hech kim eshitishni xohlamaydi. Demak, uni eshitadigan eshitguvchi quloq kerak, ya'ni odam kerak bo'ladi. Ya'ni ana shu quloqning vazifasi, demak, eshitish vazifasini o'tasa, demak, bu yerda quloq orqali yo baribir sinekdoxaga tortar ekan. Baribir sinekdoxaga tortar ekan. Baribir quloq orqali o'sha odam nazarga tutilyapti deganda. Demak, eshitguvchi odam kerak edi. Shu bois gapirishdan to'xtamadi. Gapirishdan to'xtamadi. Demak, bu aniq bo'ldi, sinekdoxa bo'lar ekan. Sinekdoxa bo'ladi, ajoyib. Ana bu yerda Qo'zivoy chol anchadan beri samovarga chiqmay qo'ydi. Demak, samovar orqali mana ko'chyapti. Samovar orqali choyxona nazarga tutilgan. Demak, choyxonani qayta nomlab samovar deyapti. O'zi metonimiyani qoidasi shunday. Demak, u ma'lum bitta narsa va hodisalarni qayta nomlaydi. Qayta nomlaydi. Qo'zibay chol anchadan beri choyxonaga chiqmay qo'ygan deyishni o'rniga samovarga chiqmay qo'ydi deyapti. Demak, o'sha choyxona so'zini o'rniga samovar so'zi qayta nomlangan bo'ladi. Demak, bu metonimiya deyiladi. Sada, sen o'tkir zehrli. O'tkir so'zi o'z ma'nosida o'tkir pichoq bo'ladi. O'tkir pichoq. Lekin hech qachon o'tkir zehn bo'lmaydi. Bu ko'chma ma'no. Ani o'xshatilyapti. O'xshatilyapti. Nima uchun? Tasavvur qiling, o'tkir pichoq bilan qo'lingizni kesib olasiz. Juda jazillaydi, juda keskir bo'ladi, to'g'rimi? Shiddatli bo'ladi.
ana endi gapni mazmun qarang, sen o'tkir zehnli bo'lasan. Ana uni ham zehni xuddi o'tkirga o'xshaydi. Ya'ni uni zehni shu darajada zo'rki, mukammalki, salohiyati kuchliki, demak o'tkir zehni bor ekan, bilimi bor va aqli bor deyapti. Xuddi pichoqqa o'xshab o'tkir bo'lgandek, buni ham zehni o'tkir. Demak bu ko'chma ma'noda bo'lib ketyapti. Bu metafora deydi. Demek bu o'xshatilyapti. O'tkir pichoq bilan o'tkir zehn bir-biriga taqqoslangan. Siz ko'zoynakli kishidan keyin kirasiz. Ana bu yerda ko'zoynak tayyor chizib qo'ygan, e'tibor beringlar. Bu yerda chalg'itish bo'lgan deya javobda, chunki bu yerda umuman ma'no ko'chishi ro'y bermagan. Bu yerda hammasi o'z ma'nosida qolgan. Qachonki mana bunda e'tibor bering. Siz ko'zoynakli dan keyin kirasizda mana bu kishi so'zi tushib qolganida edi. Kishi so'zi bo'lmaganda edi. Arabda metonimiya bo'lardi. Metonimiya bo'lardi. Lekin bu yerda kishi so'zi qatnashyapti. Metonimiyaning qoidasi shunday. Asosan o'zi bog'langan so'z tushib qoladi. O'zi bog'langan so'z tushib qoladi. Misol uchun aytdim, misol aytaman. Navoiyni oldim qo'limga. Navoiyni oldim qo'limga. U Navoiyni qo'liga olmaydi. Navoiyni asarini Navoiyni hamsasini qo'limga oldim deyman. Hamsa so'zini yoki asar so'zini gapda tushirib qoldirgan bo'lamanda. Bu yerda siz ko'zoynaklidan keyin kirasiz demayapti-da, kishi so'zini ham qo'llab qo'yapti. Demak, bu yerda hammasi o'z ma'nosida qo'llangan. Deb javob umuman chiqib ketadi. Xo'sh, demak, to'g'ri javob bo'ladi. Ikkida. Tobe bog'lanishlarda ham tobi, ham hokim qism vazifasini bajargan vositasiz to'ldiruvchi ishtirok etgan gapda aniqlik. Ana nima deyapti? Ham tobi qismi, ham hokim qismi qism vazifasini bajargan vositasiz to'ldiruvchi. Avvalo biz vositasiz to'ldiruvchini topaylik, osonlashadi ishimiz. Vositasiz to'ldiruvchi. Tilda xalqning bor yo'g'i, uning butkul vatani gavdasi. Demak, tushunmadim. Sizga ko'rinmayapti ustoz, ekran tuzatvoring. Qanday ma ekran? Umuman ko'rinmayapti ma boshdan beri. Ha, boshdan beri faqat qolib ketdi. Endi men ma boshda aytdim, ko'rinmayapti desam hammasi hadi deylar. Bo'ldi. Ustoz. Ustoz kimdir aytdi-da, ha, ko'rinyapti dedi-da. Xullas. Ham tobi, ham hokim qism vazifasini bajargan vositasiz to'ldiruvchi. Vositasiz to'ldiruvchini topamiz. Demak, gavdalanadi kesim. Demak, bor yo'g'i, tilda xalqning bor yo'g'i, uning butkul vatanini gavdalanadi. Nima gavdalanadi? Bor yo'g'i, vatani. Bu yerda nini siz tushunkechilik qilib olmay? Buni asosi vatan i egalik qo'shimcha. Demak, bor yo'q bitta asos bo'ladi, qo'shma bu i egalik qo'shimcha bo'ladi. Demak, bu ikkalasi ega uyushib kelgan bo'ladi. Bu yerda vositasiz to'ldiruvchi umuman qatnashmagan. O'zi chiqib ketadi. B da bema'ni. Bema'nida ham n yo'q. Bema'nining asosi bema'ni bo'ladi. Tushundingizmi? Fikrlar har kimda ham bo'ladi, faqat aqlli kishigina uni aytmayman, yo'q bor ekan. Uni bu vositasiz to'ldiruvchi bo'lib qatnashdi. Ana endi aytayapti, vositasiz to'ldiruvchi ham tobi ham hokim bo'lgan bo'lishi kerak. Xo'p, qaraymiz. Uni aytmaydi. Ko'rdingizmi? U faqat tobi bo'lib kelgan bo'ldi. Hokim vazifasini bajarmagan. Shuning uchun bu javobni olmaymiz. Xo'p, seda. So'z inson qudratining qo'mondonidir. Bu bitta gap. Bu yerda to'ldiruvchi yo'q. U hayotning buyuk qurolidir. Bu yerda ham yo'q. Bu yerda ham to'ldiruvchi umuman yo'q vositasi. Dedi. Odamlarni, onaki, kimlarni vositasi to'ldiruvchi qatnashdi. Bir-biridan ajratadigan so'zni, nimani so'zni bu ham vositasiz to'ldiruvchi qatnashdi. Bo'ldi, ikkita ekan. Ana endi tobi va hokimini aniqlaymiz. E'tibor bering. Demak, bu yerda hozir yashil bilan belgilanadi. Odamlarni bir-birini ajratadi. Demak, odamlarni ajratadigan, mana bitta tobi bog'lanish qildim. Ana endi ajratadigan so'zni, mana bitta bog'ladim.
Aynen sözünü aytishdan bog'layman. Ko'rdingizmi? Demek, ajratadigan bu yerda tobe söz bo'ladi, sözlü bu yerda hokim bo'ladi. Mana shu söz bir gün amızda. Hani ikincisi de, sözünü aytishdan da söz endi tobe bo'lib qoladi, aytishdan esa endi bu hokim bo'lib qoladi. Ko'rdingizmi? Hani endi mana shu javobimiz bizga to'g'ri keladi. Mana shu javobni aytyapti bizga. Haqiqatan tobe bo'lganlarda ham tobe ham hokim qism masalalarini bajargan vositasi to'ldiruvchi mana shu so'z bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bizda D bo'ladi. Xo'p, uchinchisi. Qaysi javobda o'z shakldoshi bilan o'zaro bir xil turkumga mansub bo'la oladigan asosdan yasalgan yasama so'z bilan ifodalangan, demak, aniqlovchi qatnashgan. Biz avvalo yasama so'z topib olamiz va u aniqlovchi bo'lsin. İşimizi osonlashtiramiz. Keyin bu shakldoshlikka keyinroq qaytamiz. Shoir vatanida turg'un yashay olmadı. Yashay olmadı. E'tibor bering. Ana endi yashay olmadı kesim. Ana bu yerda turg'un so'zi yasama hisoblanadi. Buni asosi turmoq fe'li. Turmoq fe'lidan g'un qo'shimchasi qo'shilganda sifat yasalgan. O'zi aslida. Demak, ot fe'ldan sifat yasalgan. Lekin turg'un yashay olmadı. So'roq beramiz. Demek soru verirse, kay halatta yaşayamadı. Turgun. Demek bu vaziyet halı. Yok ki ters halı bulat. Çünkü her daim sıfat söz türkümü, turgun bu sıfat da, sıfat söz türkümü fiilge bağlanıp kiyse bu hal bulat. Çünkü her daim değerli. 100%. Eğer turgun bir iki maddi turgun bir iki maddi. Kendi bir iki maddi. Sıfat hocanın kılavuzu bulardı. Aleyküm bizde de hoz bu hol bu geldi ki anıklayıcı bu mege. Değil mi? Ağaca durumuz da çıkıp gider. Gördünüz mü? Savunun çıkarttaşası o sonu. Yani bizde de savun kili yaptı mı? Kayısı birden boşalıyor. Şakil doş diyor. Bundan boşlasam o sonu toplamam mı? Yok ki. O zora bir kıl türküm de yaptı. Yani asos de yaptı. Birinci yuha hem sözde asosunu top çıkayım. Bu mange kıyılaştırdı şimdi. Genet yaptı. Yasama söz de yaptı ki bu anıklayıcı de yaptı. Gördünüz mü? Avvalo ikkalasidan bittasi. Xohlang yasama so'zni toping birinchi yoki xohlang birinchi aniqlovchini toping. Manga qulay birinchi yasama so'zni topib olaman. Keyin gap bo'lagini. O'zi mana ketdi mana shu turg'un so'ziga mana shakldoshligiga umuman qaytayotmadi. Chunki bu sifat ochiq aniqlovchi emasda chiqib ketadi. Demak, uchrashuvdan keyin mehmonlar to'kin dasturxonga taklif qilindi. Mana bu yerda to'kin so'zi bor mana aka. In bu yerda so'z yasovchi. Asosi to'k bo'ladi. Demak, to'kmoq fe'li. Fe'ldan sifat yasalgan. Demak, bu yasama so'z ekan. Yasama so'z. Ana endi sintak vazifasini aniqlaymiz. To'kin dasturxon. Savol bering. Qanday dasturxon? Qaysi dasturxon? Qanaqa dasturxon? Deymizda endi bu sifatlovchi aniqlovchi bo'lar ekan. Demak, savolimizga o'xshadi. To'g'ri keldi. Ana endi birinchi qismiga o'taman savolni. Qaysi javobda deyapti? O'z shakldoshi bilan o'zaro bir xil turkumga mansub bo'ladigan bo'la oladigan asos. Demak, asosi bu to'k. To'g'rimi? Aynan qarang. Bittasi to'kmoq fe'li bor. To'g'rimi? To'kmoq fe'li bor. Ikkinchisi qanaqa yana to'k bor. To'k, to'k, to'k. To'k degan mana shu shakldosh yo'q boshqa. Adashmasam tok degan. U xayollaringizga anov kelayotgan bo'lishi mumkin elektr. U tok u. Tok u. Faqat talabimizda biz tok deb aytamiz. Lekin u shakllash bo'lmaydi bir biriga. Demak, tokmoq fe'li o'zi bitta ekan. Boshqa varianti yo'q. Hozir ham ham deydi. Demek. Demek tokni shakldoshi yo'q. Ana endi keyingisi tamam. Yozgi ta'tilda mana bu yerda gi qo'shimchasi o'tgan safar ham aytildi. U faqat sifat yasaydi. Yozgi bu ravish emas. Yoz, demak bu yoz ot so'z turkumi. Yozgi ta'til qanday ta'til sifatga o'zgardi. Demak, otdan sifat hosil bo'ldi. Bu yasama so'z ekan. Ani so'roq beraman. Qaysi ta'til? Yozgi ta'til demak bu sifatlovchi aniqlovchi bo'ldi.
Endi birinchi qismga o'tamiz. Demak, asosi bu yoz. Bittasi yoz fasli bo'ladi, bu ot bo'ladi. Keyin yozmoq fe'li bor. To'g'rimi? Demak, shakldosh ekan. Lekin o'z shakldoshi bilan o'zaro bir xil turkum bo'lolmadi. Bittasi ot bo'lgan, bittasi esa fe'l bo'lgan. Ko'rdingizmi? O'shaning uchun buni ololmayman. Sahih javob o'sha chiqib ketadi. Aynen de qolyapti. Xo'sh, polis ekinlaridan bo'shagan yerlar shudgor qilindi. O'zi bu yerda yasama so'zlar qaysilar? Xo'sh, ek ekin mana bu yasama so'z. Bo'sh bo'sha mana bu yasama so'z. Keyin shudgor o'zi ikkita ekan. İkkita ekan. Faqat men mana bunisiga qarayman. Bo'shagan so'ziga qarayman. Demak, bo'shagan yerlar so'roq. Qaysi yerlar? Demak, aniqlovchi ekan. Sifatlovchi aniqlovchi bo'ldi. Ana endi asosi bo'sh. To'g'rimi? Ana endi bo'shni biz shakllashini topamiz. Bittasi misol uchun idish bo'sh desa, o'sha tovara bo'sh deymizmi, idish bo'sh deymizmi, kosa bo'sh deymizmi? Xullas sifat bo'ladi. Bu sifat so'z turkumi. Ana endi yana bitta shakldosh bor. Bo'sh bola deymizki, ya'ni qo'lda hech narsa kelmaydigan bo'sh bola. Qanday bola deymizda? Ana endi u ham sifat so'z turkumi bo'ladi. Ko'rdingizmi? Shakldoshi bilan o'zaro bir xil turkumga mansub bo'la oldi. Bir xil so'z bir xil turkumga mansub bo'la oldi. Demak, mana shu bo'shagan so'zini biz to'g'ri javob qilib olamiz. Mana shunisi bo'ladi. Lekin ekinda bu bo'lmaydi. Demak, to'g'ri javob D bo'ladi. Xo'sh, 4-tasi. Qaysi javobdagi ma'lumot to'g'ri emas? Demak, adabiyotdan Hayratul Abror dostondagi maqolatlar so'ngida mavzuni dalillash, uni hayotiy asoslar maqsadda hikoya yoki masal ketib bu ma'lumot to'g'ri. Farhod va Shirin dostoni Qutadgʻu Bilig dostoni bilan o'zaro bir xil vaznda yozilgan bu xato. Bu xato bo'ladi. Chunki men o'tgan safar ham aytgandim, mana shu mavzu bo'yicha Qutadgʻu Bilig bu Tavg'aj Ulugʻ Bugʻraxonga bag'ishlangan. Ya'ni shohga bag'ishlangan. O'tgan darsda ham aytdim-ku, shohga, mana Avruz vazni o'tdim-ku, Avruz vazni aytgan mana shu gapni. Shohlarga bag'ishlab yozilgan asarlar har doim mutaqoribiy musaddasi mahzufda yoziladi. Mutaqoribiy musaddasi mahzufda yoziladi har doim. Misol uchun qanaqa asarlar bor? Shohlarga bag'ishlangan. Misol uchun o'sha Ganjaviyni ham, Jomiyni ham yoki Alisher Navoiyni ham o'sha 5-chi doston. To'g'rimi? Misol uchun Sadda Iskandar, Iskandar shohga bag'ishlangan. Yoki Sabbay Sayyor Shoh Bahromga bag'ishlangan, u ham shohga bag'ishlangan. Ko'rdingizmi? Demak, Layli va Majnun u ham bitta shohga bag'ishlangan. Layli Majnun, yo'q, Layli Majnun lekin u shohga bag'ishlanmagan ekan. Demak, shohga bag'ishlab yozilgan hamma asarlar mutaqoribiy muqaddasiy mavzufda yoziladi. Ana endi Farhod va Shirinchi. Farhod va Shirin hech qanaqa shohga bag'ishlanmagan. U to'qima asar. Farhod ham, Sheran ham, uni ichida bo'layotgan voqealar, hodisalar hammasi to'qima voqea hodisalardan iborat. Shohga boshlanadi. Demak, bu yerda dostori bir xil bir vaznda deyapti. Bu xato. Demak, bizda xatosi B javob bo'ladi. Dedi. Hayratul Abror dostonida Salotin bobida nomli 3-chi maqolat adibning adolat haqidagi qarashlari o'rganishda muhim ahamiyatga ega. O'xshatish ham bordi, eslasanglar 9-sinf sinf adabiyotda aytilgan shohni o'zini xalqini nimaga o'xshagan? Shoh poda bo'lsa, shoh cho'pon bo'lsa, poda bu xalqdir. Ya'ni cho'pon o'z podasini boshqaradi. Ya'ni shohlar ham xuddi shundaydi. Shoh bilan hukmdor bilan prezident bilan kim bo'lishidan qat'iy nazar, bosh bo'lmi, demak xalqni boshqaradi. Aynan mana shu yerda adolat ya'ni shohlar adolat qilishligi haqidagi mana shu Salotin bobi 3-chi maqolada Hayratulloh mana shunga bag'ishlangan. Ya'ni shohlarga shohlarni qanday bo'lishi kerakligi haqida fikr mulohaza qildi. Farhod va Shirin dostoni ishqiy sarguzash xarakteriga moli uch tarix dostonini ham aytadi. 3-chi nomini ham aytgandim, Mehnatnoma. 3-chi nomi Mehnatnoma. Demak, to'g'ri javob bizda B bo'ladi. Xo'sh. 5-ta. Bülbül o'qog'och yig'lab subhidam xazon faslini g'unchqon yutib yuz chok etdi giribonlar.
Demak, bu yerda g'unchaning gul bo'lib ochilishi jarayoni o'ziga xos tarzda tasvirlangan. Ko'klamning shundoq faxrli ertasi tongida bulbul xazon faslini eslab nola qilgach, xazon faslini nola qilgach, u qo'ngan gulning g'unchasi ham qon yutib, yoqasidan yuz joyidan yirtib yubordi. Yoqasi yirtilgan g'uncha yozilib ketadi, ya'ni ochiladi. Ushbu parchalar qaysi ijodga g'azalda olingan bayt va uni tahlil bo'ladi. Bu Furqat bo'ladi. Demak, Furqatda olingan. 9-sinf adabiyotida bor. Bu yerda ham anovi she'riy san'at tushadi. She'riy san'at tashxis bor. O'z qo'ysalar bo'lar, o'zlaringiz tashxis san'ati. Tashxis san'ati bu jonlantirish. Hech qachon bul o'qib yig'lamaydi. To'g'rimi? Keyinsa o'quncha qon yutmaydi. Insondagi bor xususiyatlar, xarakterlar jonsiz narsalarga ko'chirsa, bu tashxis san'ati, jonlantirish san'ati deyiladi. Oldi. Hozir bir daqiqa kam turimda zaryad o'lib qolyapti, hozir zaryadga ulab olay, o'tib qolaman. Zaten demak, 6-tasiz barcha so'zlar to'g'ri yozilgan javobni belgilaydi. Xo'sh, xasis qattiq bo'ladi. Muso baqa bo'ladi. So'zi bu yerda a tosh bo'ladi. Muso baqa bo'ladi. Mahsulotda bo'g'iz uchun bo'ladi. Bular o'zi hammasi xato yozilgan ekan. Ana endi xasis bu yerda to'g'ri yozilgan, mahsulot to'g'ri yozilgan, tomosha bu ham to'g'ri yozilgan. Demak, to'g'ri bo'ladi. Jarroh bo'g'iz undoshi, jangovar, jangovar emas, jangovar bo'ladi. Ana shunda xatolik bu A bo'ladi bu yerda. Toifa esa to'g'ri. Demak, toifada Y ortmaydi. Y faqat talaffuzda ortadi. Yozuvda mana bu shaklda yoziladi. Musobaqa to'g'ri, jarrohda bo'g'iz undoshi bo'ladi. Demak, to'g'ri javob B bo'ladi. 7-da ravish holi uyushib kelgan bog'langan qo'shma gapni aniqlang. Avvalo bizga bog'langan qo'shma gapni topsam, menga oson bo'ladi. Xo'sh, u bolakani sevintirish, uning kayfiyatini ko'tarish uchun shunday qilgan edi. Lekin mana ikkita gapimizni deb bu yerda zitlov bo'lsa, ammo lekin biroq balki u yo'lda degan zitlov bog'lovchilar bog'lasa, bu bog'langan qo'shma gap deyiladi. Faqat zitlov bog'lovchisi emas. Bir guruh bog'lovchisi, zitlov bog'lovchisi, ayro bog'lovchisi va inkor bog'lovchisi. Tushundingizmi? Keyin ikkita narsa qoladi, yana bo'lsa esa so'zlari. Ikkitagina so'z o'zi bo'lsa esa so'zlari bilan bog'lansa, bu hammasi bog'langan qo'shmaga bo'lib ketaveradi. Buni qiynoyu. Demak, bu bog'langan qo'shmaga bo'ladi. Ana endi ravshon uyushganmikan? Sevintirish, uning kayfiyatini ko'tarish uchun nima uchun? Demak, bu yerda nima sababdan? Bu yerda oz ko'ramiz. Shunday qilgan edi. Qilgan edi kelsin. Xo'sh, sevintirish uchun shunday qilgan edi. So'roq beramiz endi. Nima maqsadda qilgan edi? Bu yerda maqsad bor ekan. Kayfiyatini ko'tarish uchun, sevintirish uchun. Bo'ldi. Demak, bu yerda maqsad holi uyushib kelgan ekan.
ve semtosh uchun kayfiyatini ve ko'tarish harakat uchun. Tushundingizmi? Bu yerda maqsad bor. Maqsad holi uch kun ekan. Lekin ajoyib chiqib ketdi o'sha. To'satdan daraxtlarning biri qattiq va vahmali silkindi. Yomg'ir bitta gap, boshlagacha bitta gap. Yomg'irdek dur to'kilgan olmalar uning boshiga yelkasi. Bu bog'lovchi qo'shma gap. E'tibor bering, yuqorida sanagan hech qaysi bog'lovchi yo'q ekan. Bu bog'lovchi qo'shma gap ham chiqib ketdi o'sha. Asada Nizomjon yig'ilib qolgan gaplarni entikib shoshilib gapirardi. Mana bo'lsa bor ekan. Dilbar bo'lsa. Demak, bu ham bog'langan ekan. Bog'langan qo'shma gap. Endi topamiz. Yig'ilib qolgan gaplarni entikib shoshilib gapirardi. Demak, gapirardi kelsam, so'rab bering. Qay holatda gapirardi? Shoshilib yoki qay tarzda gapirardi? Entikib. Demak, bu ravish holi bo'ladi. Tushundingizmi? Demak, to'g'ri javob bizda C bo'lar ekan. Demak, ravish holi uyushib kelgan. Ravish holiga qay holatda, qay tarzda degan so'roq beramiz. Qay holatda, qay tarzda. Dedi. Kunbotar tomonidan ko'tarilgan bulutni shamol haydab keldi-da uyuda degandim eslasangiz yuqorida ham. Haydab keldi-da shatr shtor qilib jar qo'ya boshladi. Shamol haydab keldi va bilan almashtirsak bo'lar ekan. Va degan bir ikki tur bog'losini almashtirsa bo'ladi. Demak, bu ham bog'langan qo'shma gap ekan. Lekin bu yerda uyushuq bo'lak yo'q. Bu yerda uyushuq bo'lak yo'q ekan. Demak, to'g'ri bizda C bo'ladi. 8. Bugun ey do'stlar, farzandi jononimni sog'indim, gado bo'lsam ne ayb uy shoxi davronimni sog'indim. Bu Uaysinnik. Uaysinnik. Farzand sog'inchi istirobi bilan yozgan, farzandiga bag'ishlab yozilgan g'azal bo'ladi. Sog'indim ranfi g'azal. Tushundingizmi? Bu yerda ham qisman tahlil qilib ketaman. Bu g'azal hisoblanadi. Sog'indim, sog'indim. Misra oxirida takrorlanuvchi so'z bu radif deyiladi. Ana endi qofiya bu. Qofiya bu she'riy misrani musiqiyligini ta'minlovchi so'z hisoblanadi. Ya'ni qaysi? Mana jononimni, davronimni. Qofiya asosan radifdan oldin keladi. Faqat shuni radifdan oldin keladi. Demak, ana endi qofiyani ham ikki turi bor deb aytganman. Mutlaq qofiya bor, muqayyad qofiya bor. Ana bu yerda asosi jon, davron, ne tovushi ravi bo'ladiganlar. Ne tovushi ravi bo'ladi. Agar ravidan keyin qo'shimchalar qo'shilgan bo'lsa, bu mutlaq qofiya bo'ladi. Demak, bu mutlaq qofiya ekan. Bo'ldi. Agar jon, davron, qon, shon, makon, zamon bo'lib ketsa edi, ya'ni hech qanaqa qo'shimchasi yo'q bo'lsa edi, u muqayyad qofiya bo'lardi. Lekin bu yerda qo'shimchalari bor ekan. Bu mutlaq qofiya bo'ladi. 9. Qaysi jobda Odil Yoqubovning pesalar berilgan? Dastlabki bo'lgan ayblovchi ko'pmoddiy odamlar manzili Muzaffar Temur chin muhabbatda Shohzodani ayollari. Demak, Shohzodani so'nami? Yo'q. O'chib ketadi. Muzaffar Temur chin muhabbat va o'zim ham yozimga kelmayapti. Guruhga yozib o'tinglar. Hozir. Muzaffar Temur bu romanida, adashmasam, Muzaffar Temur bu mustaqillikdan keyin yozilgan yo'q. Bu Muzaffar Temur chin muhabbatda. Bu narsa bilan dastlabki qadam bu qissasi edi. Bo'ldi, to'g'ri javob sayb bo'ladi. Sajon. Unda qaysi jobda imloviy jihatdan xato yozilgan so'z qatnashgan yana bog'langan qo'shma gap. Yuqorida gapim bog'langan qo'shma gap. Biz voqea sodir bo'lgan joyga borishimiz va hammasini o'z ko'zimiz bilan ko'rishimiz kerak. Bu sodda gap, bu qo'shma gap emas bu. Tushundingizmi? Demak, borishimizni hammasini o'z ko'zimiz bilan ko'rishimiz lozim. Va kesim uyushgan ekan. Ko'rishimiz lozim. Ana endi borishimiz lozim. Ko'rdingizmi? Ha, borishimizdan keyin lozim so'zi tushib qolgan bo'lsa va keyingi oxirgi gapimizda borishimiz lozim so'zi ikkinchi gapda xuddi qo'shma gapda kelganda ko'rinadi sizga.
Lekin lozim so'zi eng oxirida qo'llangan bo'lib, bu yerda qo'llanmagan bo'lsa, bu kesim uyushishi bo'ladi. Tushundingizmi? Yana bitta oddiyroq misol aytaman, misol uchun. Qarang, daftarga ham, konspektga ham tushuntirib bergandim. Siz a'lochi va jamoatchi siz. Ko'rdingizmi? Siz a'lochi siz ham demadim-da. Siz a'lochi siz a'lochi va jamoatchi siz. Anda ham kesim uyushgan. Aynen şunu koşma gap qilaman. Siz a'lochisiz va jamoatchisiz desam endi qo'shma gap. Ya'ni birinchidagi kesim bilan ham ikkinchidagi kesim tarkibida siz qo'shimchasi qo'llanyapti. Ya'ni shaxsan qo'shimchasi ikkalasiga ham qo'llansa, bu qo'shma gap bo'ladi. Bu yerda ham qarang, borishimizda lozim qo'llanmadi, faqat ikkinchisida qo'llandi. Demak, bu kesim uyushishi deyiladi. Tushundingizmi? Mana shu kesim uyushdi. Kesim uyushsa bu qo'shmaga bo'lmaydi, bu sodda gap bo'ladi. Demak, ajoyib chiqib ketadi. Beda. Bu savollardan shu ma'no bo'ldiki, key yuklamasi bilan bog'lansa, bu ergashgan qo'shmaga bo'ladi. O'zi B ham chiqib ketdi. Bu hol surunkali davom etdi va bola sejaqbaniki va bo'lgan, bu bog'langan qo'shmaga. Mana bu savolda. Xo'sh, xato yozilgan so'z. Bu hol surunkali davom etdi va serjahl bo'lib qoldi. Xo'sh. Surunkali adashmasam to'g'ri yozilgan. Xo'sh, bu to'g'risin. Manda xudo to'g'ri yozilgandek ko'rinyapti. Xo'p, deb qaraymiz. U qora ayg'irning chilvarini bolalarga tutqazdi-da va o'zi dabdurustdan chollarning suhbatiga qo'shildi. Bu ham bog'langan qo'shma gap, chunki va bilan almashtirsa bo'lmaydi. Bolalarga tutqazdi va o'zi dabdurustdan chollarning suhbatiga qo'shildi. Bu ham bog'langan. Xo'p, xatoni ko'ramiz. Qora ayg'irning chilvarini bolalarga tutqazdi. Tutqazdi-da o'zi dabdurustdan chollarning suhbatiga qo'shildi. Yo'q, surunkali so'z ekan. Xo'sh, surunkali so'zi nima? Surunkali bo'lish kerak-da u yoki surunkali. O'zi undan ko'raman. Ha, bo'ldi, u bo'lar ekan. Demak, mana shu yerda xatolik bor. Surunkali bo'ladi. Demak, bu imloviy jihatdan xato bo'ldi. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi. Uzr, mana o'zim telefon kelyapti-ku. Xo'sh, 11-da. Ushbu gapga oid qaysi javobda berilgan ma'no to'g'ri emas? Demak, variantlarda aytyapti. Fe'lning maqsad, demak, maqsad holi vasf bo'ladi. Sifatdoshning sabab holi, ko'makchi fe'l so'z qo'shilmasi, keyin hol bitta bu yerda, keyin payt holi. Xullas, gap bo'laklarini topib olaylik oson ekan. Demak, gap bo'laklarini topishimiz kerak. Bir chimdan uxlash uchun ko'zini yumdi. Demak, yumdi kesim. Kim yumdi? U. Demak, bu yerda u degan ega tushib qolgan. U yumdi yoki Sardor yumdi yoki Hadicha yumdi va hokazo. Ko'zini nimani? Bu to'ldiruvchi bo'ladi. Uxlash uchun yumdi. Ani so'rab beramiz. Nima sababdan yumdimi yoki nima maqsadda yumdim? Sabab bor. Sabab bor. Maqsad siz xato bo'ladi. Chunki biz har doim uxlaymiz, to'g'rimi? Biz uxlash uchun maqsad qilmaymiz hech qachon. Bugun maqsadim uxlash. Demaymiz hech qachon. Faqat sabab bir chimda uxlash uchun ko'zini yumdi. Demak, ko'zini yumgani sababi uxlash uchun bo'lgan. Demak, bu yerda uxlash uchun sabab holi bo'lgan. Bu sabab holi. Ana endi bir chimdun uxlash uchun so'rab beramiz. Qancha? Yoki qancha miqdorda? Bu daraja miqdor holi. Bu daraja miqdor bo'ladi. Biroq qattiq charchagan uchun allamahalgacha uxlay olmay qiynaldi. Qiynaldi. Kesin. Kim qiynaldi? U, mana. U bu yerda ham tushib qo'ydi. Ega tushib qo'ygan. Ana endi uxlay olmay qiynaldi. So'roq beramiz. Qay holatda qiynaldi? Yoki qay tarzda uxlay olmay ravish holi bo'ldi bu. Demak, payt ana vaziyat holi ham deydi yoki ravish holi ham deydi. Ikkalasi bitta narsa. Ana qay. Allama haligacha qiynaldi. Qachongacha? Qachon deb so'roq berdim. Bu payt holi bo'ladi. Bu payt holi bo'ladi. Ana endi qarang. Charchagani uchun
Alla mahallegacha uxlay olmay qiynaldi. Ana endi charchagan nima sababdan qiynaldi? Charchagan uchun. Charchash uchun maqsad kerak emas, sabab kerak. To'g'rimi? Bu yerda ham sabab bor ekan. E'tibor bersangiz, o'zi maqsad yo'q ekan buning ichida. Hammasi sabab o'zi. Ana endi qattiq charchagan uchun so'roq bering. Yuqorida ham aytdim, sifat so'z turkumi, mana bu sifat charchagani uchun fe'lga bog'lansa hol bo'lib keladi. To'g'rimi? Ravish holi bo'ladi. Qay holatda charchagan? Qattiq charchagan. Tushundingizmi? Demak, sifat sifat fe'lga bog'lansa, sifat fe'lga bog'lansa, demak hol vazifasida keladi. Ana endi to'g'ri javob qani? To'g'ri emas. Fe'lning maqsad holi vazifasi bor. Yo'q, maqsad yo'q o'sha umuman. Bo'ldi, ajoyib bo'ladi, to'g'ri emas. Beda, sifatdoshning sabab holi. Xo'sh, sifatdosh mana charchagan, mana gan bo'ldi, ko'rdingizmi? Bu sifatdosh bo'ladi, haqiqatan sabab holi bo'lgan. Demak, bu ma'no to'g'ri. Ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi bilan ibodalangan hol bu ham bor. Mana aka, uxlay olmay. Uxlay olmay, gapda hol bo'lgan, haqiqatan uxlay olmay bu ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi hisoblanadi. Payt holi ham bor mana aylanma holgacha. Bo'ldi, oson aka, to'g'ri javob bo'ladi. Xo'sh, 13-ta. Xo'sh, qaysi javobda berilgan so'zlarning ma'noni farqlovchi undosh tovushlar ham jarangli yoki jarangsiz ko'ra, ham til qismlarining harakatiga ko'ra bir turga mansub. Til qismlarining harakatiga ko'ra degani bu o'sha hosil bo'lish o'rniga ko'ra. O'sha ulli va undoshlar o'tganmi-ka? Ulli undoshlar tasnifi. Hosil bo'lish o'rniga ko'rani nazarga tutyapti. O'shanda ham til oldi undoshlari, til o'rta undoshlari, keyin til orqa, keyin chuqur tiroqqa. Ana shuni so'rayapti. Tushundingizmi? Qani ko'ramiz, qaysi tovushlar farqlayapti hozircha. Paxta bilan taxtada mana bu T bilan T ekan. Ko'rdingizmi? Hayron bilan hayvonda R bilan V bo'ladi. Chayla bilan chaqa, Q bilan Ch bo'ladi. Qadoqchi bilan qaroqchida D bilan R tovushi farqlanadi. Ko'rdingizmi? Belgilab oldim. Ana endi bir turga mansub bo'lsa, qaraymiz. P bilan T jarangli, jarangsizga ko'ra ikkalasi ham jarangsiz. To'g'ri? P ham jarangsiz, T ham jarangsiz. Bitta guruhga mansub bo'ldi. Ana endi til qismining harakatiga ko'ra P. Xo'sh, qanday undosh desak, u lab undosh. BPM labda u. U lab undoshi bo'ladi. A T-chi u til oldi undoshi. Bir guruhga mansub bo'lmadi. Ko'rdingizmi? Ikkalasi ham til oldi bo'lganda edi yoki ikkalasi ham lab bo'lganda edi, hammani olgan bo'lardim. Lekin bo'lmadi bu. Ajoyib chiqib ketdi. Mana sizda Ch bilan Q. Ch ham jarangli, jarangsizga ko'ra ikkalasi ham jarangsiz. Xo'sh, bitta guruh bo'ldi. Ch til oldi, Q chi? Bu til orqada bir guruh bo'lmadi bu. Sayam chiqib ketdi. Hayron hayvon. R jarangli, V ham jarangli. Bitta guruh bo'ldi. R til oldi, V esa lab undoshi. Mana endi bir guruh bo'lmadi bu. Mana o'z-o'zidan bizda D qolyapti. Qadoqchi qani? D jarangli, R jarangli. Mana endi D til oldi, R ham til oldi. Ko'rdingizmi? Bir turga mansub bo'ldi. Demak, to'g'ri javob D bo'ladi. 14-ta. Qaysi javobda ushbu ergashgan qo'shma gapning bosh gap qismidagi barcha gapirish shartlariga asos tartibda xullas bosh gap topishimiz kerak. Bugun siz bilan bu masalani atroflicha gaplashamiz. Toki so'zi qatnashgan gapimiz bu ergash gap deyiladi. Bu aylana belgisi bilan belgilanadi. Ammo bu yuqorida gapimiz esa to'rtburchak bilan belgilanadi. Bu bosh gap bo'ladi. Ko'rdingizmi? Toki qatnashdimi siz umuman qo'rqmasdan bu ergash gap deyaveringlar. Ergashgan qo'shmaga bu ergashgan bo'ladi. Demak, biz mana buncha qarashimiz kerak. Xo'sh, demak, ana endi gap bo'laklarini aniqlab chiqamiz. Demak, gaplashamiz, kelsin. Kim gaplashadi? Biz gaplashamiz. Biz bugun siz bilan bu masalada biz degan ega tushib qolgan. Biz degan ega tushib qolgan. Atroflicha gaplashamiz. Qay holatda? Ravish holi. Ravish holi. Masalani, nimani to'ldiruvchi. Qaysi masalani? Bu aniqlovchi. Siz bilan, kim bilan? To'ldiruvchi.
Bugün kaçan hal. Hani kaysi top gelerken kuramız. Birinci hal. Keyin mana tolduruvchi. Keyin aniqlovchi. Tolduruvchi. Hal. Kesim. Ve sajob tolduruvchi. Bu da oson qiyin emas. 15'te. Ushbu gapdagi mustaqil söz turkumlariga mansub bo'lmagan sözlerinin turkumini aniqlang. O'zi turkumlar 3'ga bo'linadi, doğru mu? Mustaqil söz turkumlari bu 6'ta. Ot sifat olmoş fe'l ravish. İkincisi oraliq söz turkumlari bor. U undov taqlid madal. Keyin yordam söz turkumlari bor. U ko'makchi, bog'lovchi, yuklam. Demek ki bizdeki müstakil söz türkümlerinin mansıbı bo'lmagan so'ra. Mana darhaqiqat bu madam söz. Agar bog'lovchi voqealarni kechishini diqqat bilan ko'makchi kuzatsak, hatto yuklama abuyasi bilan demek hatto Abu Yusuf bilan Zuhra begi og'a ham Abu Yusuf va Zuhra bu yerda va bilan almashtirsa bo'lar ekan. Bu bog'lovchi bo'lib kelgan ekan. Vazifadosh bog'lovchi. Ham yuklama niyatidan xabardorligini tushunib yetamiz. Xullas, mana ko'makchi qatnashdi, bog'lovchi qatnashdi, yuklama qatnashdi, undov yo'q, taqlid yo'q, madal bor. 1 2 3 6. Demak, sajob bo'lar ekan. Oson. 13. Faqat test ishlaguncha shoshilmaslik kerak. Shoshilmaslik kerak. Tartibga bo'ysinsangiz qaysi tomondan topsam avval o'zingizga qulaychilik qulay tomonni topishingiz kerakda har doim test ishlaguncha qolgan fanlar ham shunday asosiy fanimiz bo'ladimi majburiy bo'ladimi attestatsiya bilan любой testni ham avval o'zingizga qulay joyini qidiring qiyin joydan borsangiz biroz qiynalasizlar 16-da ushbu gapdagi so'z birikmalari haqida berilgan to'g'ri ma'lumotni toping xo'sh so'z birikmalarini topishga qiynalyapman deyishganda guruhga. Bilmayman, avvalam bir necha marta tushuntirib bergandim. Menimcha zapislarni eshitmagan. Kim yozgan bo'lsa ham zapislarni eshitmagan bo'lishlari mumkin. Yana bilmadim. Xo'sh, ko'ramiz o'z. Qani yana tushuntirib beraman. Qani shunda ham tushunmasalar endi bilmadim. Kim bo'lsa ham qat'iy nazar. 12-chi savol qolib ketdi ekan. İyi ha, böyle 12 hop gitken edin. Hop görüyoruz. Hak dostlarından biri de ulama de mart kavludan toyama, yokçuluk namartı gözüne uyama. Oksu'dan yılkayını uzun haydadım, kulinden kilgeni kılgın ayama. Demek bu mokubo etken. Mokubo. Dorge osulutken pette, uşa poçoğunu Oksu'daki yılkılarını haydap gitkenliği için dorge osulat. Bu mokubo. Hop, mana ki 16'ga söz birikmasiga keldik. Agar yana guruhda kimdir söz birikmasiga o'sha tushunmadim degan bo'lsa, sizlar shu tahlilni eshitmagan bo'ladi. Xo'p, mana yana bir marotaba maydalab tahlil qilib beraman. Erinmasdan. Xo'sh. Birinchi qiladigan ishim o'z muallimni va ustozimni e'zozlash, ularni hurmat qilish har bir o'quvchi bu, bu sodda gap. Birinchi qiladigan ishim bu qo'shma gapmi? Sodda gapmi? Shuni aniqlashim kerak. Daftaringizga yozdingizmi? Birinchi qiladigan ishim nima ekan? Sodda yoki qo'shma gapligini aniqlang. Ikkinchi ishim. Ikkinchi ishim mustaqil so'z turkumlarini sanaymi? Boshladim. O'z olmoq, muallim ot va bu mustaqil emas. Ustoz ot, izohlash fe'l, ular olmoq, hurmat qilish mana fe'l. Xabar olmuş, o'quvchi ot, burç ot. Nechta chiqdi? Demek 5, 6, 7, 8, 9 ta. Demek 9 ta mustaqil so'z turkumi chiqdi. Bu ikkinchi qilgan ishim edi. Ana endi 3-chi ishim nima bo'ladi? 3-chi ishim gap bo'laklarini aniqlayman. Gap bo'lagini aniqlashda ham o'zining tartibi bor. Birinchi kesimdan boshlanadi. Har doim demek burçudur. Simptomu bitiremez. Demek burçudur kesim. Nima burçudur? İzoslash, ularni hurmat qilish.
Mana ega uchgan ekan. Ikkita ega qatnashdi. Ana endi o'quvchining kimning bu qaratqich aniqlovchi. Har bir o'quvchi qaysi o'quvchi? Bu yer sifatlovchi aniqlovchi. Ularni kimlarni to'ldiruvchi? Ustozini kimni to'ldiruvchi? Muallimani, abida ne tushib qolganda, muallimani va ustozini bu ham to'ldiruvchi bo'ladi. O'zining kimning bu qaratqich aniqlovchi. Bu qilgan 3-shim edi. 3-shim bo'ldi. Ana endi 4-shim bo'ladi. So'z birikmalarini topish. Yashil bilan belgilab aniqroq ko'rinadi. So'z birikmalari ham demak, tobe so'z bo'ladi, hokim so'z bo'ladi. Oxiridan boshlab bog'lasganim menga qulay, oson. Demak, boshladim. O'quvchining burchidir. Har bir o'quvchining kingsa ularni hurmat qilish ana endi hozir o'zim muallimi va ustozini izohlash ularni hurmat qilish muallimini hurmat qilish ustoz yani hozir hozir demak o'quvchining burchidir har bir o'quvchining ularni hurmat qilish ana endi bo'ldi ustozini e'zozlash va muallimini e'zozlash keyinsa o'zimning muallimini o'zining ustozini ko'rdingizmi chunki uyshoq bo'ladi bu har bittasiga alohida alohida bog'layapman shuning uchun ana endi ana endi qani e'tibor bering muallimini e'zozlash dedim ustozini e'zozlash dedim ana endi qarang mana bu yerda to'qqizta mustaqil so'z turkumi chiqqan edi mana bu yerga yozib qo'ydim nima uchun yozdim to'qqizta mustaqil so'z turkumidan man ayiraman ega va kesimlar sonini burch bitta kesim ikkita ega jami uchni ayiraman ko'rdingizmi nimadan nimani ayiryapman to'qqiz mustaqil so'z turkumlar soni 3 esa ega va kesimlar soni 2 ta ega 1 ta kesim ana endi demak 9 minus 3 necha bo'ladi 6 bo'ladi demak 6 bu nimani javob chiqdi bu so'z birikmalarini javobi chiqdi 6 ta so'z birikmasi bor bu yerda qaysilar edi mana hozir belgilab chiqdim yana bir marta sanaymiz mana o'quvchilarning burchidir bitta har bir o'quvchining ikkita ularni hurmat qilish uchta ustozini e'zozlash to'rtta muallimini e'zozlash beshta ana endi qarang o'zi oltita chiqishi kerak edi faqat bu yerda uyushuq bo'lak bo'lgani uchun bundan biroz chetlashamiz o'zining muallimi oltita o'zining ustozi endi yettita bo'ladi faqat endi bu mana shu so'z birikmalarini topish usuli plus minusli bitta usuli edi bu deyarli 90% holatda ishlaydi har doim bo'lib chiqadi faqat bitta holatda 6ta emas 7ta yoki masalan 7ta chiqqan bo'lsa 8ta bo'lib qolishi mumkin qaysidir 10ta bo'lsa yoki 11ta bo'lib qolishi mumkin faqat uyushuq bo'lak bo'lgan paytda tushunizmi chunki uyushuq bo'laklar teng munosabatga egada mana va bu yerda teng bog'lovchi o'zining muallimi dedimi demak haqiqatdan o'zini ustozi ham bo'lishi kerak ikkalasi teng munosabatga tushundingizmi xuddi muallim bilan ustoz xuddi egzakday gapku muallimga bog'laymanu bu qolib ketishi mumkin emas o'zining muallimi bunga bog'ladimi demak bunga ham bog'lashim kerak degan o'shaning uchun bu yerda jami hozir 7ta so'z birikmalar soni chiqdi tushundingizmi so'z birikmalar soni chiqdi ana endi yana biroz maydalashaman yana biroz maydalashaman xo'shmi mana bular belgilayman bo'ldi ekan tobe va hokim so'zlarni aniqlayman tobe va hokim har doim so'z birikmada tobe so'z birinchi keladi hokim so'z ikkinchi o'rinda keladi demak aniqlayman o'quvchining bu tobe so'z burch hokim so'z ana endi har bir o'quvchida har bir tobe so'z o'quvchi hokim so'z endi e'tibor bering
o'quvchining ya'ni qaratqich aniqlovchi ham hokim ham tobe bo'lib kelgan ekan. Keyingisi. Ularni tobe so'z hurmat qilish bu hokim so'z bo'ldi. Ana endi ustozini ustozini e'zozlash muallimni e'zozlash deydi. Ana endi e'zozlash hokim so'z, ustoz esa tobe so'z bo'ldi. To'g'rimi? Ya'ni muallimini e'zozlashda muallim tobe so'z, e'zozlash yana hokim so'z bo'ldi. Chunki shu bo'ladi. Keyingisi. O'zining ustozi dedik, o'zining muallimi dedik. Demak, o'z tobe so'z, muallim hokim so'z. O'zining ustozida o'z yana tobe so'z, ustoz esa hokim so'z. Endi ko'rdingizmi, qaysi bilan anglama sariq bilan belgilayman aniqroq ko'rish uchun. Faqat tobe so'z bo'lib kelib, qarang, e'tibor bering. Faqat tobe bo'lgan mana bu. Olmosh so'z turkumi vositasiz to'ldiruvchi. Mana shunaqa savol keladi. Tushundingizmi? Ushbu gapdagi tobe bog'lanishda qaysi gap bo'lagi faqat tobe qism vasvasi kelgan deydi. Vositasiz to'ldiruvchi. Faqat tobe bo'lgan ekan. Keyin mana bu. Har bir so'zi faqat tobe bo'lib kelibdi. Ko'rdingizmi? Demak, bu ikkalasi bittasi vositasiz to'ldiruvchi, bittasi sifatlovchi aniqlovchi. Faqat tobe bo'lib kelibdi. Ana endi faqat hokim vazifasi qaysilar kelgan? E'tibor bersangiz, faqat hokim bo'lsin. Demak, e'zozlash faqat hokim bo'lgan, keyin hurmatlash faqat hokim bo'lgan, keyin burch faqat hokim bo'lgan. Demak, ega, ega, kesim. Ko'rdingizmi? Ikkita ega va kesim faqat hokim bo'lib kelgan. Ana endi qaysilar ham hokim ham tobe bo'lib kelgan desa, xo'sh, demak, e'tibor bering buni. O'quvchining ham hokim ham tobe. Keyingisi yuqorida. Xo'sh, ustozini ham hokim ham tobe, muallimi ham hokim ham tobe, o'z faqat tobe bo'lgan ekan. Ha, bu yerda ham to'qib ketgan ekan sariq bilan belgilayman. Mana ke. Faqat tobe bo'lib kelgan ekan. Ko'rdingizmi? Demak, bizlarga ana shu shakldagi savollar ham tushadi. Tushundingizmi? Ana endi tobe hokimini ham aniqladik. Yana biroz maydalashamiz. Yana xo'sh, aniqroq ko'rinishi uchun qora qilaylikmi? Xo'sh, qora bilan qilaylik. Ana endi keyingi savol shunday bo'ladiki, ushbu so'z birma 7 ta so'z birmasi chiqdi. Bitishuvli so'z birma bor, boshqaruvli so'z birma bor, moslashuvli so'z birma bor. Tushundingizmi? Ana endi qarang. O'zining, bu yerda ning tushib qolgan. O'zining muallimi, o'zining ustozi. Ning bilan bog'langani uchun mana bu moslashuvli deyiladi. Nechta ekan? 2 ta moslashuv. O'zining muallimi, o'zining ustozi. Ko'rdingizmi? Ana endi ustozini mana n bilan bog'lansa, hokim so'ziga n bilan bu boshqaruvli deyiladi. Ustozini e'zozlash mana muallimini, abida ham n tushib qolgan. Ko'rdingizmi? 2 ta boshqaruv, 2 ta moslashuv. Hozircha, hozircha. Ularni hurmat qilish mana tushun kelishligi bilan n bilan bo'lsa yana bitta boshqaruv chiqdi. Ana endi har bir o'quvchining o'rtasida hech qanaqa bog'lovchi yo'q. E'tibor bering, plus qilib qo'yaman. Bu bitishuvli so'z birma deyiladi. Demak, tobe so'z bilan hokim so'zini o'rtasini faqat ohang bog'lasa bu bitishuvli deyiladi. Keyingisi, o'quvchining mana ning qatnashdi, bu moslashuvli bo'ldi. Demak, 3 ta moslashuv keyin nechta chiqdi? Bitta, ikkita, uchta boshqaruv, bitta bitishuv. Tushundingizmi? Uchta moslashuv, uchta boshqaruv, bittagina bitishuvli so'z birma bor ekan. Demak, bo'ldi. Va yana bitta savol tushadi so'z birmasi bo'yicha, yana bir marta. Ushbu gapda deydi, aniqlovchili so'z birmalar, holli so'z birmalar, to'ldiruvchili so'z birikmalar degan savol ham tushadi. Ana endi ular faqat tobe so'ziga qarab aniqlanadi. Tushundingizmi? Daftarga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, ya'ni o'sha aniqlovchi, to'ldiruvchi, holli so'z birikmalar faqat tobe so'ziga qarab aniqlanadi. Misol uchun mana o'zining muallimi aniqlovchili so'z birikmalar. O'zining ustozi aniqlovchili so'z birikmalar. Muallimini e'zozlash to'ldiruvchili so'z birikmalar. Ustozini e'zozlash to'ldiruvchili so'z birikma, ularni to'ldiruvchili so'z birikma,
Har bir o'quvchi, har bir endi bu aniqlovchilik so'zi birikma. O'quvchining burchi bu ham aniqlovchilik so'zi birikma. Bo'ldi. Demak, mana shu tartibda ham savol keladi. Ana endi yana bittasi bu, yana bittasi bu. Menimcha bu oxirgisi. Ko'ramiz, yana o'ylab qaraymiz, balki yana chiqadi. Otli so'z birikma bu, fe'lli so'z birikma bu. Otli va fe'lli. Otli va fe'lli so'z birikmalarini ajratishda faqat hokimga qaraymiz. Tushundingizmi? Faqat hokim so'ziga qarab aniqlanadi. Xo'sh, aniqlab ketaveramiz. Mana o'zining muallim, muallim ot, demak otli so'z birikma. O'zining ustozi, mana aka, hokim so'zi ot bo'lgan. Otli so'z birikma. Muallimini e'zozlash, e'zozlash hokim bo'lgan edi. Endi e'zoz bu fe'l bu. Endi bu fe'lli so'z birikma bo'lib ketadi. Ustozini e'zozlash bu ham fe'lli bo'lib ketadi endi. Ularni hurmat qilish mana. Hurmat qilish hokim edi. Hurmat qilish gapda fe'l so'z birikmi? Bu ham endi fe'lli so'z birikma hisoblanadi. Har bir o'quvchi, o'quvchi ot, otli so'z birikma. O'quvchining burchi bu ham otli so'z birikma. Ko'rdingizmi? Demak, ana shuni sen qaraydi. Va bo'ldi, deyarli mana shaqqacha mana shunaqa savollar tushadi. Va bitta eslatma qilaman. Bitta dona eslatma. Eslatma shundan iboratki, ya'ni kitobdagi o'zgargan ma'lumot. 8-sinf ona tili darsligida juda ham qo'pol xato olib ketgan. Juda ham xato ham o'zi ikki xil bo'ladi. Aqlli xato bu, ahmoqona xato bo'ldi o'zi aslida. Kitobda ahmoqona xato qilingan. Aqlli ham xato emas-da bu. Ya'ni qanday? Misol uchun e'tibor bering, ularni hurmat qilish dedim-a? Hurmat qilishni men hozir sizlarga fe'lli so'z birikma dedim. O'zi aslida bu otli so'z birikma. Nima uchun? Qachonki mana ish harakat nomiga o'zi qoidada necha yildan beri bu mana o'sha matrisga kirib kelgandan beri o'sha ish harakat nomi agar hokim tarkibida kelsa, bu otli so'z birikma deb o'rgatib kelingan. Hozirgacha tushundingizmi? Yoki mana aka, izozlashda, izozlash she mana aka yana harakat nomi. Buni ham sizlarga fe'lli dedim. Lekin aslida bu otli so'z birikma bo'lishi kerak. Ustozini izozlash, muallimni izozlash. Tushundingizmi? Ana endi kitobda o'sha 8-sinf darslikda juda qo'pol xato bo'lgan. Ya'ni nima degan unda? Agar hokim so'z harakat nomi bilan ifodalansa, bu fe'lli so'z birikma deyiladi. Deb aytilgan. Lekin biz nima uchun buni otli deb o'rganganmiz avvallari? Sababi chunki harakat nomi qoidasi nima edi? Fe'lning otga xoslangan shakli harakat nomi deyiladi. Harakat nomini olgan fe'l, ya'ni harakat nomi mana shu ot so'z turkumi qaysi gap bo'lagi, qanaqa so'roq, xullas ot qanaqa sintaktik vazifani bajarsa, harakat nomi ham xuddi shunda sintaktik vazifani bajaradi. Deyarli otga o'xshab ketadi. Lekin nima uchun kitobda o'zgartirishdi? Sababi chunki fe'lni vazifa shakllarini ichida harakat nomi bor-da. Sof fe'l, sifatdosh, ravishdosh, harakat nomi. O'sha harakat nomi fe'lni vazifa shakli ichida bor, ani ular bahona qilyapti. Nima? Chunki harakat nomi fe'lni vazifa shakllari hisoblanadi. Degan bahona bilan buni hozir fe'lli so'z birikmaga olib ketishyapti. Ani siz nima qilishingiz kerak hozir? Agar hokim so'z xuddi mana shunga o'xshab harakat nomi bilan kelsa fe'lli deb olavering dedi. Nima qilaylik endi? O'zini tomdan tashlagan ekan biz ham tashlaymiz. Iloji yo'q. Shunaqa ahmoqgarchilik qo'yishgan. Keyin yana bitta ahmoqgarchilik bor. Endi u vabshe oshib tushgan. Unisi vabshe oshib tushgan. Ustun oshirda ham bo'lishi kerak hozir. Yo'q, bu yerda yo'q ekan. Ya'ni olsa ketaman. Hokim qismi, bu yerda sifatdosh, to'g'rimi? Sifatdosh bilan ifodalansa. Bizga hurmat qilgan, to'g'rimi? Gan qo'shimchasini qo'shdim. Hurmat qilgan. Ana shu hokim so'zi sifatdosh bilan ifodalansa, ana endi buni kitobda otli so'z birikma deyapti. G'irt chappas. Sifatdosh bu fe'l-ku.
o'qigan, kelgan, borgan, yashagan, turgan, ishlagan u fe'l-ku. U fe'li so'z birikma bo'lishi kerak bu aslida. Biz shu kungacha gan hammada hokim so'z bo'lib kelgan paytda biz har doim buni fe'li so'z birikma deb o'rganganmiz. Lekin 8-chi ona tilini bitta oching. Otli so'z birikma deb. Ahmoqona xatolik bor. Xullas shunaqa. Qani shu taqlamdan keyin ham qani kim qanday bahona qilarkan gruppada hurmatli ustozlar. Ustozini hurmat qilish deysizmi? Ha, mamni bog'lochmasdan, to'g'rimi? Ustozi so'zini hurmat qilishga bog'lamoqchisiz, to'g'rimi? Yo'q, bu bo'lmaydi. Ustozini e'zozlash, kim muallimini e'zozlash. Siz bunday qilmoqchisiz. Ustozini hurmat qilish, muallimini hurmat qilish demoqchisiz. Yo, bunda chiqmaydi ekan. Hop, endi variantga qaytaylik. Variantda. Ajabda. Tobe qismi ot, olmuş, fe'l bilan ifodalangan to'ldiruvchili so'z birikma qatnashgan. Bizada to'g'ri ma'lumotni topildi. Demak, tobe qismi ot, olmuş bo'lishi kerak. Mana tobe qismi olmuş bor. Tobe qismi olmuş bor. Keyin tobe qismi fe'l bo'lishi kerak. Olmuş. Tobe qismi fe'l bo'lishi kerak. Yo'q. Tobe qismi fe'l bo'lgan bu yerda qatnashmagan. E'tibor bering. Yo'q ekan. Demak, ajob chiqib ketdi. B'da. Aniqlovchilik so'z birikmalarining barchasi bitdi. Hokim qism ot bilan ifodalangan. Qani edi ular? Mana o'z muallimi. Xo'p, hokim qismi ot bilan ifodalandi. Xo'p, to'g'ri. O'zining ustozi ot bilan ifodalandi. Xo'sh. Har bir o'quvchi bu ham aniqlovchilik so'z birikmasidan yuqorida. Bu ham hokim qismi mana ot bilan ifodalandi. Bu ham otli so'z birikma. Qani edi o'quvchining burchida bu ham otli so'z birikma, demak B javob bo'lar ekan. Aniqlovchi so'z birikma barchasi hokim qismi ot bilan ifodalangan. Demak to'g'ri javob baho bo'ladi. Seni xatosi. Boshqaruvli so'z birikmalarining hokim qismi to'ldiruvchi va ega vazifasini bosadi. Qaraymiz. Boshqaruvlilarni hokim qismini. Mana muallimini e'zozlash, ustozini e'zozlash. E'zozlash ega bo'lgan edi. To'g'ri, mana bu ega degani to'g'ri chiqyapti. To'g'rimi? Ularni hurmat qilish yana ega bo'lyapti. Bu faqat ega ekanda to'ldiruvchi xato. Mana shu yerda xato. Dedi. Hokim qismlar to'ldiruvchi va aniqlovchi bo'lib kelgan bitishuvli so'z. O'z bitishuvli bitta, to'g'rimi? Mana bu. Har bir o'quvchi o'z bitta bitishuvli bor. Nima deyapti? Hokim qismlar deyapti, to'ldiruvchi va aniqlovchi. Yo'q. Mana faqat aniqlovchi bo'lib kelganda. To'ldiruvchi bo'lmagan, faqat bitta aniqlovchi bo'lgan hokim qismi. Bu nashr anjuma ham xato bor. To'ldiruvchi bo'lmagan, lekin aniqlovchisi bo'lgan. Demak, B javob bo'ladi, to'g'ri. Xo'sh, 17-da. Hop, 17. Qaysi chopdagi gaplarda ajratib bo'lgan so'zlar tarkibida qo'shimchalar soni har ikkala so'zda bir xil. O'nlab so'zda lab bitta bo'ladi, yillabda ham lab bitta bo'ladi. Bu nima shu bo'ladi? Ajob. Ya'ni beda. Ko'rmaganning ko'rgani qursin. Ko'r asos, gan sifatdosh, i egalik. Men har haftada yaqinlarimni
Ko'rgani. Bu maqsad ravishi. Nima maqsadda boraman? Ko'rgani. Bunda ikki xil bo'ladi, bir xil bo'lmaydi. Kitob bizning eng yaqin do'stimiz. Bizning do'stimiz. Imiz bitta bo'ladi. Tushundingizmi? Ning bu yerda mana bunga ishora qilyapti. Imizga. Mana bunda. Biz ham mana shu guruhning vakili. Guruhning vakil asos, vakili bitta i aroqda ajraladi. Guruhning vakili, miz esa kesimli shakli. İki xil bo'lib qoldi bunda. Barglarda ilinib qolgan tomchilar, demak, lar bitta bo'ladi. Yosh ko'zlarimdan, demak, tomchi, tomchilar, keyin r alohida. Kela zamonda ifodalab qoladi. Bunda ham ikki xil, buni to'g'ri bilmayman. Shuhratning dostonlari, Nido, yo'q, chiqib ketadi, Jamila. U ana chiqib ketdi bu ham Raymondda bu ham balla hisoblanadi. Shinili yillar bu roman, Mashrab ham roman, Farzand surma chechaklar bu doston. Qamza haqida xo'sh, yangi usul ta'lim berishga bo'lgan yengil adabiyot qiroat kitob bu Hamza bo'ladi. Mashhur adib. Beda. Tarbiya biz uchun yoqadi bu Avloniy. Millatimga Ahvolim juvondos hikoyasi Abdullo Qodiriy. Keyinsa muxtasar islom tarixi o'qib bu Fitrat. Fitrat. Ugirma. Qaysi jotda Yasaman holat film. Avvalo Yasaman topamiz. Ko'k ko'kar Yasaman. Sulmoq tub chiqib ketadi. Gapirmoq Yasaman. Tishlamoq Yasaman. Ani holat film. Ko'karmoq, gapirmoq, tishlamoq. Ko'karmoq bu yerda holat bo'ladi. Misol uchun, yangi bitta nahor ekkan bo'lsa, gulcha ekkan bo'lsa, ko'karadi, to'g'rimi? Qanchadir vaqt mobaynida uni holati o'zgaradi. Unda harakat bo'ladi, unda holat bo'ladi. Ko'karish bu holat bo'ladi. Ha, gapirsam-chi, mana hozir gapiryapman, harakat fe'li bu. Tishlasam bir narsani, ovqatni, bir narsani tishlasam, bu ham harakat bo'ladi. Bu ajoyib bo'ladi. Ushbu gapda qatnashgan fe'llar haqidagi to'g'ri ma'lumot. Avvalo, men fe'l so'z turkumlarini hammasini topib olishim kerak. Bu yurishingdan so'ng mulozimlar shoirni qabristonga yaqinlashganda otdan tushishi sababini so'rabdilar. Mana to'rtta fe'l bor ekan. Yurishgandan, yaqinlashganda, tushishi va so'rabdilar. Ana biz to'g'ri ma'lumot topishimiz kerak. Xo'sh, to'g'ri ma'lumoti. Ada, gapda barcha fe'llar tub fe'llar debdi. Xo'p, qaraymiz. Yurishganda tub fe'l, yaqinlash, lekin yasama. Yaqin bu ravish, yaqinlash fe'l. Ravishdan fe'l yasama. Tushish tub fe'l, so'rabdi tub fe'l. Demak, bizda ajoyib chiqib ketdi. Gapda fe'l nisbatlarining ikki turi bor debdi. Xo'p, qaraymiz. Yurishganda qara, ish o'zi aslida nisbatda birgalik nisbatda bor, to'g'rimi? Birgalik nisbatda bor. Lekin shu yerda muhim bitta qoidacha bor. Juda muhim. Agar mana shu sh ish qo'shimchasidan keyin kelishik qo'shimchasi yoki egalik qo'shimchasi kelsa, bu ish harakat nomi qo'shimchasi bo'ladi. Bu birgalik nisbat bo'lmaydi. Bu harakat nomi. A nisbati esa endi bu aniq nisbat bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Harakat nomi qo'shimchasini olgan fe'limiz har doim aniq nisbatda bo'ladi. Mana ishdagi mana dan kelishib qo'llanyapti. Ko'rdingizmi? Agar buni aytsaydim mana bolalar birgalikda yurishdi desaydim, unda birgalik nisbat bo'lardi. Keyinsa yaqinlashganda bu ham aniq nisbat. Chunki bu yerda sh yo'q, yaqin asos, las bitta murakkab qo'shimcha. Siz buni yaqin, yaqinla, yaqinlash qilib sh ni alohida olib qo'ygan bo'lsangiz xato qilgansiz. Bu ham aniq nisbatda bo'ladi. Tushishi boya aytgan gapim mana ish qo'shimchasidan keyin mana i egalik kelyapti, ko'rdingizmi? Demak, bu harakat nomi. Nisbat esa aniq nisbat bo'ladi. So'rabdilar. Bu ham aniq nisbat. Agar ma'no jihatdan qaratgan bo'lsangiz, birgalikda sababini so'rab, birgalik nisbat qilib olishingiz mumkin, agar siz ma'noga qarasangiz. Men yuqorida nima dedim?
Nisbatlar har doim qo'shimchasiga qarab olinadi. So'rabdilarda hech qanaqa nisbat qo'shimcha yo'q. Bu ham aniq nisbat. Demak, bu xato ekan. Gapda fe'l va asos shakllarining ikki turi. Xo'sh, qaraymiz. Yurishganda demak. Yurishganda. Mana aka gan sifatdosh. Yaqinlashganda mana gan sifatdosh. Tushishda ish nima dedim? Harakat nomi dedim. To'g'rimi? Demak, ish harakat nomi so'rabdi. Endi bu sof fe'l. Sof fe'l 3 ta turi qatnashdi. 2 ta emas. 3 ta turi qatnashdi. Ana endi gapdagi barcha fe'llar o'timsiz fe'llar sanaladi. Xo'sh, qaraymiz. Yurishgandan haqiqatda o'timsiz. N bilan bog'lanmaydi, tushunkichmi? Yaqinlashganda otdan tushishi. Yo'q, xo'sh, qaraymiz. Otdan tushishi. So'rabdi sababini. Yo'q, bu o'timli ekan. Yo'q, D javob chiqib ketadi. Bizda S bo'ladi. Faqat nima qarang. Fe'l vazifa shakllarining ikki turi qatnashgan. Ha, bizda shakl so'ragan ekan, to'g'rimi? Shakl. Fe'l vazifa qo'shimchasini so'rayapti ekan, haqiqatda. Demak, gan sifatdosh, yaqinlashganda gan sifatdosh, tushishda ish harakat nomi. Demak, ikki turi qatnashibdi. Bo'ldi, mana shu bo'ladi. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. Yemakki. Ushbu mazmunda misol qaysi asarda olingan? 50 yoshim menga qutlug' tegizdi. Qora qozg'on tesidan boshimni oq qush qildi. Xo'sh. 50 yosh endi men tomon keldi chorlamoqda. Pistirma, ya'ni nogohoniy o'lim bo'lmasa, endi u tomon boraman. Ushbu mazmunda misol qaysi asarda olingan? Demak, bu asarni 50 yoshimni qo'lga tekkizdi. 50 yoshda yozilgan, yozilganligim ta'kidlaydi. Bu qutadug'u bilik bo'ladi. Qutadug'u bilik. U avvalda rasmlar chizdi. Rasm bo'lmoqchi. Qator-qator rasmlar chizdi. Rasmni ko'ngizmani qo'ydi. U ajoyib animalist jonivorlar tasvirini yaratuvchi rasm bo'ldi. Baxt qushini. Demak, bu Thompson bo'ladi. Sanjo. Vaqt she'ri verilgan. She'rda o'zbek otasi ning bortma umumiy. Bu sog'inish she'ri bo'ladi. To'g'ri, G'afur G'ulomniki, lekin bu sog'inish she'ri. O'zbek otasi sog'inish she'rida bor. She'rda ko'lankaning o'rik bilan u bodro bog'lab gullagan paytda do'st tutingani. Demak, qarang. O'rik bilan, demak, ko'lankani o'rik bilan do'st tutishuncha. Bu Asqar Muxtor. Asqat Muxtorning she'ri. She'rda shuhrat pozitsiyasiga intilib ibodat qilgan yoqubning Gerostrat. Bu sog'inish she'rida olingan. Ya, Gerostrat uzr. Bu vaqt she'ri. Vaqt she'rida olingan. Demak, sajo. Buni tahlil qilib berganmi? Agar eslasanglar chatda. O'sha ibodatxonani yoqib yuborgan shuhrat parastlikka o'zi Gerostratni Gerostratning qilmishiga olinadi. Mashhurlikka erishmoqchi bo'lganda, ya'ni tarixga qolmoqchi bo'lib, o'sha ibodatxonani yoqib yuborgan. O'zi hech qanaqa anonsiya bo'lmagan u bekorchilikdan tarixga mana kiray deb yoqib yuborgan ekan. Hozir vaqt she'rida yozilgan. She'rda millat dardiga najot sifatida xavni og'ir vazmoni g'azab bo'lib ko'zlarini yonib qolgan yigitlar tilga olingan. Xo'sh, yigitlar tilga olingan bo'lsa, bu anonda ham bor. Fitratda fitratda yigitlar tiliga olingan. Keyin o'sha qaysi yigitga olingan? Kim Maxtum qulini she'ridan bor. Adolat yaxshi degan Maxtum qulini she'ri bor. Bunda ham yigitlarni tiliga olgan bunda ham. Lekin fitratda ham o'git she'ri bor. Fitratda eslab qoling, o'git. Bo'ldi, shu D bo'ladi, shu o'git she'ridan olingan. Xullas, vaqt she'ri bu sajon bo'ladi. Ushbu she'rni barchada haqida qaysi ma'lumot to'g'ri? Qoshi yosinmi? Deyim, deyim bu Alisher Navoiyniki. Bayti tajnis. Yo'q. Tajnis har doim tuyuqda bo'ladi. Tuyuqda bo'ladi. Chiqib ketdi. Ushbu masalan tanosib san'ati. Qosh, yosin, ko'z, qaro, ko'ngil,
tanasıp ben şunu anlamaz. Bitti umumi uyuyla kıl. B cevap böyle. Kafiyede sözlerden ne yapmış Rabi Rukiyen? Hoş kane. Din bu yorda Radif. Karosun mu? Balosun mu bu? Kafiye. Bu yukarıda hem etkendim. Sözne asosta gelat. Karo, balo, o bu yorda Rabi. Ne yapmış o? Radifi yok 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 kıska. Bana deyin, deyin. Bitti sözden bulup uzak o kıska bulan. Beş yok. Takvirden mümkün değil. Yok mu? Çok küçüldür gitti. On beş kişi var idi, on bir kişi var. Ne mi? Kaç vaktten beri korum yaptı? Burası 27'deki konuşmuyor burası. Hop, 28. Qazi gapda teri tinish belgisi tushirib qoldirish bilan bog'liq xatolik kuzatilmaydi. Tinchlik farovon hayot manbai. Tinchlikdan keyin teri kerak, chunki manbaida dir bog'lama tushib qolsa, dir degan bog'lama tushib qolsa, ega va kesim ot kesim o'rtasida teri kerak. Bildi ota foydasizdir kurashmoq. Bildi ota belgi foydasizdir kurashmoq. Demak, kurashmoq foydasizdir. Yo'q, bu yerda dir qatnashgan ekan. Demak, bu kerak emas bu yerdagi. Bu yerda teri kerak emas. Demak, shuni bilingki, mehmon do'stlik o'zbek xalqining ezgu fazilati. Shuni biling, mehmon do'stlik fazilatidir. Bu yerda ham tushib qolgan mana fazilatidir. Bundagi o'zbek mehmon do'stligiga teri kerak. Tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Demak, tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsizdir. Mana elga, tilga qosh. E'tiborsizdir. Bu yerda ham dir tushib qolgan. Qosh. Tilga ixtiyorsiz. Ixtiyorsiz. Ya'ni u terakira yo'qligi unga yo'q. Shuni bilingki, bildi ota foydasizdir kurashmoq, bildi ota kurashmoq, foydasizdir kurashmoq. Teri tinish belgisi tushirib qoldirish bilan bog'liq xatolik kuzatilmaydi. Mana bu yerda teri kerak, mana shu yerdan tushish kerak mana. Bo'ldi. Mana shu yerda teri kerak. Bog'lovchi qo'shma gap bo'lgan. Kitobda bor edi, shu bog'lovchi qo'shma gapda xuddi shu gap berilgan. Teri qo'llangan. Xullas, mana bu B javob bo'ladi. 19. O'zimni charchab qoldim. Qaysi yerda badiiy uslubga oid
Tavuş turkuların müzik bilgisi var. Bu ilmi üslup. İki tel uz bir basıldır. İki baklavan. Bu da mantığının gözünü kotaradı. Bu sunu sabah batından başkılar. İki tel uz bir. Hoş tuttuysa uçuracı 15 yıl var. Rasmi üslup. Hoş bu. Şükür malum soru gence o yıkkı. Bu satış için verildi. Bir rasmi. Burası B bölümken. Badi üslup. Pazgap'ta kesim vasfasa kelgan kumakçı fe'li so'z qo'shilmasi qatnashgan so'zga chiqqan sodiq so'ng davomli shogirdi haqida faxrlanib gapirardi yo'q xonada o'zgacha qiyofada chiqar edi yo'q javob beraylik bu qo'shma fe'l 15-20 kunga borib kelsa qo'shma fe'l o'yin kunga aksa yarim kechagacha cho'zilib ketdi bu kumakchi fe'li sababi deb bo'lar ekan mana shu kumakchi fe'li so'z qo'shilmasi hisoblanadi. Bo'ldi, demak 3-tasi ham tahlil qilindi. Hop, kimda qanday savollar bor? Bunlarda alla ravish nima debsiz? Alla mahal ravish hisoblanadi, lekin men ravish demadim. Ravish xola dedim. Ravish hol vasfasi. Hol vasfasi. Ayt hol. Ustoz, ikkinchi savolga qarang. 26, 25-ga B, 26-si, 27-si. Qaysi? 7-chi savol. Tushunmadim. Nima? Tamam. 7-chi savol deydi ustoz. Taqir qildim-ki. Xo'p, qaraymiz. Ustoz, qarang, o'shanda siz S deb oldingiz, to'g'rimi? Lekin bizda bog'langan qo'shma gap deyapti. Bo'lsa, esa bilan kesa bu ergashgan qo'shma gap bo'lmaydimi? O'shanda bizga S emas, B javob to'g'ri bo'lasiz. Yo'q. Qanday olgan bu gapni? Hamda o'rgatmaganman. Bo'lsa so'zi bo'lsa elga bog'langan qo'shmagan bo'ladi. Nima dedingsan? Qaytarda gapingni qaytarda. Gapingni qaytar. Gapingni qaytar. Hay, bo'pti, siz kitobdan ko'raman, aytaman. Siz mana shu 7-sinfdagi qattiq vahimalini qanday holda bo'ldingiz? Nima? Qattiq vahimalini nima deb oldingiz? Holda bo'ldingizmi? O'shanda men antinam bo'lmay, eshitolmay qoldim. Qaysi test nima bo'lsa? Hol bo'ladi, lekin qaysi turga kiradi? Ravish. O'sha 7. Ravish. Hol. Vaziyat hol, past hol. Bo'lim, savollar qolmadim. Aytinglar test bo'yicha. Ustoz, test nisbatan eski, ha? Aytib berayotgan bo'lsak. Ha, bitta savol eski bo'lgan ekan. Men o'zim ham e'tibor berdim. 2018 yilni testda 2022 yilda yana qaytarib kelyapti. Mana adabiyot ko'pchiligi. Ha, adabiyoti bor. Qaytgan adabiyotlar bor, eski savollar bor. Men har doim aytganman Bahoda. Davlat test markazida o'zini shaxsiy test olublari yo'q. Chunki men o'zim shaxsan ikki yil ishlaganman.
test olgu, davlat test markazı test olgu işlegen bana. Davlat test markazı hiç kaçon yani test tuz olmayadı. Avvalgi yıllar 2018, 19, 20, 21. yıllardaki savollarını, testlerini variantını uzgattırıp koyup 2020 yılında imtihan kırsıyla uşanı taşa bir adı fakat. Bu diyeni savolla kaytadı diyen. Savolla mı kaytadı? Bize de Ustaz. mutakassıs yok. Mahsus test düzenine her yıl için Allah'ın yangi bazı tahliye edilen test olup yok davet test merkezinde. Ustaz. İşte bu. Atıstasyonu seyreden müşemken şu insan valla. Detayım Atsası her yeri dedim çünkü. Her yeri. Bula. Dedim kaç kaç düşünüyordum. İyi günler bari geldiler. Rahmet. Hop, eten itirazınızı iyi günler bari gel. Ma işte in brosyon açacağım. Üstüne Ertuğrul'un bir haberini nasıl görüyorsun? Mahkeme. Ustaz Söz Karemen'in bana de şu. varsa. Ay yapma. Bütün sorular çıkmadı. Biz bu arada kattık bir vahim. Ne için? Ben şöyle üşüp kirli yok. Kattık bir vahim Ali Bağ yordamı da. Ne için bina? Kanı. Ustaz iş yapsın sapsa Kanı. düzgün. Sağ ol ya karın ustaz bir de. Kanı. Kattık bile vahim Hop Ali. kanı o şey. Sen neler etken şunu yapsan mı? Savarayı yut koy yapsan da. Yettinci savol. Onda anı O koyup işe daha değişmeyin. hoş olamaz mı diye mi? Yettinci savol, yettinci testi John'la yapış gerek. Yapın yut koy Niye mu? aniq qiluvchi bo'ladi? Vahimali silkindi bo'lgandan keyin fe'lga qo'shilganda sifat uyushgan hol bo'ladi-yu. Qanaqasiga hol bo'ladi qattiq va vahimali. Anaqa fe'lga bog'lanyapti-yu hol bo'lib kelmasmidi demoqchiman. Hol bo'la. Yo, shunaqa chalkashib ketyapman. Hol bo'la. Hol bo'ladi, to'g'rimi? Ravish holi bo'ladi. Nima uchun buni olmadingiz? Bu ham uchib kelgan-ku deb olmaganligingizni izohlab bering deyapman. Hoş. Ustoz, mana shunda birdan Ama aniq bo'ladi. ettim S ki, va ama F bo'lsa izohladım ikki. ki, mana bu bog'lovchisiz qo'shma gap dedim. Yaxshilab eshitib turishing kerak edi o'sha paytda. Chiqarib tashladim dedim. Bizden bog'langanini so'rayapti. To'g'ri, ravish qor uyushib kelgan bunda. Lekin bog'lovchisiz qo'shmagan bu. Yaqinda o'tdim chog'i, sangni. Kalta yegim kelyaptimi yo'q? Bog'langan, ergashgan, bog'lovchilar yaqinda o'tdim. Kan kes böyle kan kan hırla geldiniz. Kim bağlı olsun çattı. Azize. Bu arada tavan okumanın.
Ustoz, bu variantı kaçan tügatıp yangi variantı yutamız nasıl olsa? Tügatıp ya be. Aynen daha çok işleyemiz. 2018 işleyemiz. Kim? 2018'den kim? Atsasa ki düşken testler işleyemiz. Ve Atsasa ki test bir olman de ya ustaz bize abutreyi ki ne yapmak asam ortaşı hepsi digen gel bulmasın. Çünkü ben uşakta işle gelmiş onu ayetemem. Atsasa bilen de abutreyindeki bitti bazada onu nerede? Bitti bazada onu nerede? Kuzlazgi atsasam sağol 40 da bu kumkisa Mesela abi türeye etkili, ma kereye bize gel, diz, umma kereye masam sonra gel. İki musakiz işlerimiz, kıyın, asla savurlarını kuramız. 100% yol ver ama. Asla sage düşken gramatik ya abi türentliğe düşerdi. Abi türentliğe düşken gramatik ya 100% asla sage düşerdi. Çünkü ona til bitta ki nima. Attestatsiyaga tayyorlanayotgan o'qituvchilarning grammatikasi boshqacha-yu, abituriyentlarning grammatikasi boshqacha. Qani mantiq? Faqat bitta farqi, savoli 40 ta bo'ladi. Bunda 30 ta, bunda 40 ta. Şuraya yakla. Ki, hoşuma zapsu çile de olsun.